Assalomu alaykum. Juda ko'p beriladigan savol, juda ko'p bahs mavzusi bo'lgan bir iddao. Bu diniy manbalardagi ma'lumot ishonchlimi yoki dunyoviy? Ya'ni din bilan dunyoviy ilm o'rtasidagi, fan o'rtasidagi ziddiyat, bir-biriga ulardagi xabarlar bir-biriga qarama-qarshi kelib qolganda qaysi birini olamiz degan bir shunaqa tushuncha yotadi. Agarki din nima, diniy manba nimaligini bilsa va dunyoviy ma'lumotlar, dunyoviy fanlar o'zi nima, fanning o'zi nima, uning uslubiyati qanday, shuni agar aniq inson agar bilsa, bunaqa savollarni bermaydi. Bu aynan shu fan nimaligini va diniy ilm nimaligini bilmaganligidan kelib chiqadi. Bu haqda juda ko'p maqolalar yozganman. Shu podkastga, shu maqolalarga havolalarni joylayman. Shuni topib o'qishingiz mumkin, lekin mana qisqaroq bo'lsa ham shu haqda shu maqolada yozilmagan ba'zi bir ma'lumotlarni keltirib gapirishga harakat qilaman. Va shunga javoban shu guruhimizda yozgan, shunga javoban Evril Turon degan kishi yozibdilar. Diniy chunki naql aqldan ustun. Mana shu ham klishe bo'lib qolgan bir gap. Bu to'g'ri gapmi, noto'g'ri gapmi baho berib bo'lmaydi, chunki ko'pchilik shuning ma'nosini tushunmaydi bu. Ya'ni hali yuqorida aytganimdek, naql deyilganda nima tushuniladi? Xo'p, bu naql bu diniy matnlar deyilgan bo'lsa, xo'p, aql nima unda? Unda aql nima? Aql inson aql. Shunaqa bitta insonning aqli bormi? Bu o'zi mana shu naql bilan aql bir-biriga zid kelib qolsa, biz naqlni ustun qo'yamiz yoki naql bilan aql bir-biriga zid kelib qolinsa, biz aqlni yuritishga buyurilganmiz. Shuning uchun naql aqlga zid kelish mumkin emas, shu aqliy dalilni olamiz degan mana shu bahsni ko'pchilik to'g'ri tushunmaydi. U tarafning iddaosini ham to'g'ri tushunmaydi. Bu tarafning iddaosini ham yaxshi tushunmaydi va tushunmasdan turib yoki u taraf yoki bu taraf xuddi shaxmatning donachalariga o'xshab u rangi bu rangi o'tkazib olib bahsga kirishib ketib qolishadi. Bu ham noto'g'ri pozitsiya. Oldin u taraf ham nimani nazarda tutayotgani va bu taraf ham nimani nazarda tutayotgani, aslida bahs nimani ustida ekanligi sizga hozir ko'pchilik tushunmasdan, bu naql bilan aql bir-biriga teskari narsa bo'lib qolar ekan degandek tushuncha bilan qaraysizlar bu masalaga. Aslida u taraf yoki bu taraf bahs yurituvchilar butunlay boshqa narsalar nazarda tutganligida bexabar bo'lib yuraveradi. Shu qayta gapiraman, bilim va tushuncha illyuziyasi bilimsizlik va tushunmovchilikdan ham yomon narsa. Bu bilmaslik, tushunmaslik ayb emas, lekin o'zini bildim deb yoki tushundim deb shu narsaga chuqur ishonib qolish mana shu eng xavfli, xatarli narsalardan biri. Shaxsan men ham hamma narsani bilaman, shu narsani tushunaman, oxirigacha tagiga yetib shuni bildim deb ayta olmayman, lekin buni ustida ozgina bo'lsa ham bir harakat qilib ko'rdim, tushunishga harakat qilib ko'rdim. U tarafni ham, bu tarafni ham eshitib, o'qib, tushunishga harakat qildim va ba'zi bir tushunchalar menda hosil bo'ldi va bu tushunchalarni, mendagi tushunchani mutlaq haqiqat deb hisoblamayman. Buni inkor qiluvchi yoki shunga asosli e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa, shularni eshitib, shularni inobatga olishga men hamisha tayyorman. Lekin keling shu oldin shu aslida bu ikkita har xil iddaoda diniy manbalar ishonchlimi yoki dunyoviy manbalar. Diniy manba nima, dunyoviy fan nima, shuni ajratib olaylik. Keyin din bilan aql o'rtasidagi diniy naql bilan shu aql o'rtasidagi ziddiyat masalasini ham tushunib olaylik. Aslida nima haqida bahs bo'lganligini, keyin bu haqda yana batafsil fikr yuritsa bo'ladi. Yana nima deyishibdi? Yana shunga javoban bir qanaqangi bir bema'ni bir video rolik jo'natishdi. Shu bema'ni video rolik o'qib, mana shunga qarab dinning munosabatini ko'rsa bo'ladi. Bekorlarni aytibsiz, hurmatli AA. Xafa bo'lmang-ku, lekin bunaqa uslub to'g'ri emas. Shu aqlga to'g'ri keladi. Siz aqlni ustun tutadigan bo'lsangiz, aqlga to'g'ri keladigan bir ko'rsatkich emas. U gapirgan odam ham bilmayman, kontekstdan qanaqa kontekstda aytilyapti bilmayman, lekin shu agar vne kontekstdan tashqari qaraladigan bo'lsa, juda qo'pol, juda ham bir xunuk, juda ham bir hikmatsiz gap bo'lgan. Nima bo'lgan taqdirda ham.
mayli, bu u kishining ishi. Biz bu qandaydir epizodlarga, qirqma gaplarga qarab xulosa chiqarmasligimiz kerak. Biroq agar jiddiy masala bo'ladigan bo'lsa, qisqagina bir roliklarni kesib, shu roliklar asosida fikr yuritmasligimiz kerak. Balki shu masalani chuqurroq o'rganishga harakat qilishimiz kerak emasmi? Aql shu narsani taqozo qilmaydimi? Hurmatli AA, demak davom etamiz. Keyingi shu hozir qismida shu masalaga oydinlik kiritishga harakat qilaman qo'limdan kelganicha. Juda qisqa qilib aytamiz. Diniy manba deyilganda asosan agar islom dini haqida gapiradigan bo'lsak, birinchi navbatda diniy matnlar nazarda tutiladi. Bu diniy matnlarga bu Qur'on va sahih hadis. Sahih hadis kiradi bu. Va diniy manbalarning vazifasi g'oyib, ya'ni transcendent olamdan kelayotgan bir bu borliqdan, moddiy borliqdan tashqari bo'lgan yana bir borliq bor. Mana shu borliqdan xabarni yetkazish. Mana shu borliqdan inson o'z aqli, tajribasi, kuzatuvi bilan topa olmaydigan bir ma'lumotni olish. Bu ma'lumot nima? Bu insonning hayotining mazmuni bilan bog'liq bo'lgan bir narsa. Bu hayotda yashash, bu dunyoda yashashning mazmuni shu moddiy dunyoning o'zidan topib bo'lmaydi. Mana Gilgamesh tarixidan bilsa bo'ladi, bu eposidan bilsa bo'ladi va sizga hattoki eng dunyoviy olimlar ham ateist bo'lsa ham aytadi, sen bu moddiy olamni o'rganib, sen o'zingcha qandaydir ma'no, mazmun topmaysan. Aksincha sen bu ma'no mazmunni o'zing o'ylab topib, ahamiyat bering, o'zing o'ylab topib, mana shu mazmun, ma'no bilan yashashing mumkin deyiladi. Go'yoki inson bu borliqdan, moddiy borliqdan transcendent, alohida bo'lgan holda shu ma'no topish mumkin bo'lgandek. Dindorlar ham xuddi shunday gapiradi. Bu borliqdan bizning shu ongli, idrokli mavjudot o'laroq bu olamda yashashimizdan ma'no va mazmun bu moddiy borliqning o'zidan kelib chiqmaydi, u tashqaridan kelgan bo'lishi kerak. Mana shu diniy manba, diniy xabarlar vahiy orqali keladi. Moddiyat orqali emas, vahiy orqali, kuzatuv emas, empirik tajribalar orqali emas, aynan shu g'ayb olamidan vahiy ko'rinishda payg'ambarlar vositasida bu ma'lumot insoniyatga keladi. Mana shu diniy manba deyiladi va uning uslubiyatiga ko'ra, maqsadiga ko'ra butunlay boshqachaki dunyoviy fanlardan. Endi dunyoviy fan nima? Dunyoviy fan bu moddiy borliq va ijtimoiy insonlar o'rtasidagi ijtimoiy ba'zi bir yoki bir insonning, individning ichidagi psixik olamiga bog'liq bo'lgan ba'zi bir ma'lumotlarni va qonuniyatlarni olib chiqish va ularni jamlab muntazam bayon qilish nazarda tutiladi va hech qachon, ayniqsa oxirgi fanning oxirgi hozirgi zamon nima deymiz, xulosasi shuki, u hech qachon absolyut mutlaq haqiqatga da'vo qilmaydi. Chunki absolyut mutlaq haqiqat u faqat tashqaridan transcendent holda belgilangan bo'lishi mumkin. Biz mutlaq haqiqatga da'vo qilmaymiz. Bizning kuzatuvlarimiz, bizning shu ilmiy fan o'zimiz o'ylab topgan, chiqargan xulosa asosida, bu logika asosida, formal mantiq asosida va boshqa turli xil uslubiyatlar asosida biz chiqargan xulosalar shundan iborat va uning mutlaq haqiqatiga da'vo qilmaymiz. Chunki unga teskari keluvchi, ya'ni yangi faktlar, yangi qonunlar, yangi kashfiyotlar chiqishi mumkin va shu eskisidan voz kechib yengisiga qabul qilamiz va bu narsa beto'xtov davom etib kelyapti. Siz hozir mana shu fan, biz uchun haqiqat ko'rinayotgan fan, bu bilasizmi, aysbergning bir uchi, bu shu okean, dunyo okeanida suzib yurgan aysbergning uchi. Uni ostida qanchadan qancha ziddiyatlar, xatolar, inkor qilingan murakkab va go'zal bir nazariyalar qanchadan qancha yotibdi. Uni shu bizning hozir iste'mol qilib kuzatayotgan bir fanning ixtirolari, bu mingdan biri ham emas bu. Tushunasizmi? Bu hattoki hozirgi kungacha fan shunday rivojlanadi. Lekin bu fan uchun bu mutlaq bo'lmaslik, mutlaq haqiqat bo'lmaslik fan uchun bu normal narsa, bu oddiy narsa.
Endi bu haqda gapimiz cho'zilib ketmasligi uchun bu haqda yozgan shu maqolalarimga agar vaqtingiz bo'lsa, agar haqiqatdan mendan shu javobni kutadigan bo'lsangiz, shu javobni topasiz deb o'ylayman, qisman bo'lsa ham. Va shu javoblarga shu e'tirozlar bo'lsa bemalol yozing, audio yoki matn ko'rinishda yozishingiz mumkin. Ko'rib chiqamiz. Ana endi keyingi masalaga o'tamiz. Aql bilan naql bir-biriga zid kelish masalasiga o'tamiz. Xo'p, endi juda mashhur bo'lgan bahslardan bittasi aql bilan naql bir-biriga zid kelsa nima bo'ladi degan narsa. Savol qo'yiladi. Xo'p, naql nimaligini bilyapmiz. Aql nima unda? Bu nima? Shunaqa bir narsa bormiki, bir mavhum narsa bormiki? Mana shu aqlning andozasi, qolgan odamlarning aqli shu aqlga qarab moslashish kerak degan narsa. Shu adashmasam Ibn Taymiya aytgan bo'lsa kerak, bu Qur'onda aql degan alohida bir so'z bo'lib kelmaydi, bu ism ot ko'rinishda, balki u fe'l ko'rinishda. Bu aql, bu jarayon, insonning idrok jarayoni bu. Nima deb tushunish kerak bu narsani? Shunaqa yo'q-ku bunaqa narsa. Aql degan narsa yo'q-ku. Ya'ni bitta mavhum bir aql yo'q-ku. Bir insonning aqli boshqa insonning aqlidek emas. Bir eshmatning aqli toshmatning aqlidek emas. Professorning aqli oddiy talabaning aqlidek emas. Qo'yingki, bir kishining mana bir kunda aqlning o'zi, aqliy faoliyati qanchalik o'zgaradi. Ertalabki holati boshqa, kunduzgi boshqa, kechki payt boshqa holati, uning imkoniyatlari o'zgaradi. Shunda shu aql bilan to'qnashtiruvchilar tushuntirishadiki, yo'q, biz aql deganda mening shaxsan aqlim yoki falonchining aqli demayapmiz. Biz aytmoqchimizki, aql yuritish, fikr yuritishning qonun qoidalari bor. Shu qonun qoidalariga muvofiq tushunish nazarda tutiladi. Agarki diniy matnni inson o'qib noto'g'ri bir qandaydir tushuncha hosil qiladi va shu tushunchani diniy matnni emas, diniy matnni o'qishda hosil bo'lgan tushunchani ba'zi bir aqliy qoidalarga solib uni muolaja qilamizda, agar bu tushuncha aqliy qoidalarga zid kelsa, undan inkor qilamiz. Biz matnni emas, biz noto'g'ri hosil bo'lgan tushunchani inkor qilamiz deydi. Shunda savol tug'iladi. Xo'p, qani bir ko'raylikchi, shu aqliy qonunlaring nima ekan? Deyilganda biz endi shu bahslarga, shu qadimgi bahslarga qaraydigan bo'lsak, shu Aristotel, asosan Aflotun va ayniqsa Aristotel ishlab chiqqan formal logika, formal ya'ni shakliy mantiq, rasmiy emas, aynan shakl, mantiq, qonun qoidalarini nazarda tutayotganlarini aytishadi. Shunda shu ba'zi ulamolar, jumladan Ibn Taymiya, bu qoidalar hamisha bu universal emas, bu qoidalar mutlaq emas, hamisha ham birdek ishlayvermaydi. Bu nafaqat bir ilohiy matn, tekstni tursin, balkim dunyoviy ishlarda ham bu aniq ishlaydigan narsa emas. Ham to'g'ri, o'zining ko'lami bor, o'zining qo'llovi bor. Jumladan matematikani asosini ham shu formal logika tashkil etadi. Juda ko'p aniq fanlar uchun nihoyatda kuchli apparat, nihoyatda kuchli vosita, lekin bu mutlaq vosita bo'la olmaydi. Bu aql deyilganda biz formal logika deb tushunishimiz noto'g'ri deydi va bu haqda juda katta kitoblar yozgan. Va aql bilan naql umuman bir-biriga zid kelmasligi, bir-biriga qarama-qarshi qo'yib bo'lmasligi haqida 10 yoki 11 tomlik kitob yozgan va Yunonlar mantiqlaridagi xatolar, ularni mutlaqo inkor qilmaydi, lekin ularni universallashtirish xatoligini ko'rsatib bergan bir juda ham katta asar yozadi. Uni keyinchalik Suyuti degan olim qisqartirib, 400 betdan ortiqlik kitob bo'lgan, shu qisqartirgani ham 700 betmi, 400 betmi, juda ham bir qalin kitobga aylangan. Endi xo'p, biz tushunamizki, demak aql deyilganda shu aql tarafdorlari, demak ular mutlaqlashtirishgan bu qonunlarni. Hozirgi paytda bu Renesansdan keyingi davrdagi Yevropa olimlari bu narsaga ham e'tibor qaratishgan. Keyingi 20-asrning 19-asrning oxiri, 20-asrning boshidagi ayniqsa nemis faylasuflari bunga e'tibor berishganki, bundagi ba'zi bir formal logikani bir mutlaqlashtirib bo'lmaydi. Shuning uchun hozirgi zamon fani umuman mutlaq haqiqatga da'vogarlik qilmaydi va bu narsa to'g'ri. Endi
naqlga masalasiga qaytadigan bo'lsak, naql bilasizmi, naqlni tushunish uchun, matnni tushunish uchun haqiqatdan ham qandaydir uslubiyat kerak. Mana shu bu aqliy bir uslubiyat bo'lish kerak deydiganlarning gapida jon bori shuki, har kim o'zicha tushunib ketadigan bo'lsa, bu nihoyat noto'g'ri tushunchalar hosil qilish mumkin. Demak, shu Qur'onni tushunish uchun ba'zi bir qoidalarga bo'lish kerak. Bu haqda barcha islomiy ulamolar bir ovozdan ha deyishgan, bu narsa kerak deyishgan va bu qoidalarni Qur'onni o'zidan, avvalambor inson o'zining ichki fitratidan buni tushunish qiyin, buni oddiy logikaga solib tushunish qiyin va undan tashqari buni faqat experience qilish mumkin, buni faqat his qilish mumkin. Bu haqda yana ko'p gapirish mumkin-ku, lekin eng tayansa bo'ladigan narsa Qur'onni o'zidan shu qoidalarni ko'rish mumkin. Va bu narsani qo'shtirnoq ichida majozan qilib aytadigan bo'lsak, Qur'onni tushunish o'ziga xos mantig'i degan ilm hosil bo'lgan va albatta u ilm, bu bilim mantiq deb nomlanmagan, uning nomlari ko'p, jumladan usulul tafsir qilishning asoslari, usullari birinchi galda bu Qur'onning o'zidan kelib chiqadi, ikkinchi galda shu zamon, shu makonda ishlab turgan arab tili qoidalaridan kelib chiqadi. Va uchinchidan sahihligi, ishonchliligi isbotlangan hadislar asosida va asarlar asosida tushuniladi, anglatiladi. Endi bu men hozir juda ham soddalashtirdim. Aslida Qur'onni tushunish qoidalari nihoyatda ko'p va men hozir asosiy bir nuqtalariga e'tibor qaratdim. Agar yana bu haqda ko'p gapiradigan bo'lsak, cho'zilib ketadi va bu ilmning mutaxassislari asosan shu haqida gapirish kerak. Endi yana bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Dunyoviy fanga qaytamiz. Dunyoviy fandagi ixtirolar, ochilgan narsalar ham ko'pi ham bir qo'shtirnoq ichida aqlga to'g'ri kelavermaydi. Aql bovar qilmaydigan narsalar bor. Misol uchun men sizga aytaman. Bu fazo qiyshiq deyman sizga. Bu yer jismi koinotda uchib yuradi. Biz tasavvurimizda quyosh atrofida aylanib yuradi. Yo'q, quyosh atrofida aylanmaydi. To'ppa-to'g'ri uchadi, faqat fazo shunaqa qiyshib, shu quyosh massasi nihoyatda katta bo'lganligi uchun u fazoni qiyshaytirib qo'yadi va yer shu to'g'ri emas, go'yoki shu quyoshning atrofida aylanib yuradi. Aslida bu to'g'ri uchib ketadi, chunki vakuumda havosiz, moddasiz bo'lgan bo'shliq ichida, fazo ichida jism bir xil tezlikda faqat va faqat to'g'ri uchadi. Yer to'ppa-to'g'ri uchyapti, lekin u quyosh atrofida aylanib qolganligi sabab fazo qiyshaygan deydi. Endi siz endi deb ishonib ketaverasiz. Xo'p deysiz. Mana misol uchun shu ilmiy asosga ega bo'lganligi uchun shu narsani to'g'ri deyman, lekin keling shu aqlingizga soling siz. Fazo qanaqa qilib qiyshiq bo'ladi? Qiyshiq nima bo'ladi? Qiyshiq bu bir jism bo'lsa qiyshiq bo'lishi mumkin, to'g'ri bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Mundoq qilib burib qo'ydi. Bo'sh narsa qanaqa qilib qiyshiq bo'ladi? Qanaqa qilib? Siz bu narsani fiziklarga aytsangiz, endi seni aqling qabul qilmasa, meni muammoyimmi deydi. Mana deydi, bu fanning kashfiyoti formal logika asosida qurilgan nihoyatda mafhumligi baland matematik formulalarga va jumladan kuzatuvimizga javob beradi. Boshqacha biz tushuntirib bera olmaymiz. Xo'p, nega fazoni qiyshiq deysan? Bo'sh narsa qanaqa qilib qiyshiq bo'ladi? Keyin qiyshiq bo'lish degan aynan shu fe'l bilan tushuntirib musulmon mantig'i bilan javob beryapman. Evril yozyapti. Yo'q, siz musulmon mantig'ini bilmaysiz. Siz bilmagan narsangiz haqida gapiryapsiz. Hozir mana shu izohlarga ko'zim tushib javob beryapman. Xullas, fan odam aytadiki, menda boshqa so'z yo'q. Bu fazoni fazo deyman. Shu agar bu formulalar shunaqa qiyshiq qilib ko'rsatayotgan bo'lsa, qiyshiq deyman. Men tushunaman, bu oddiy maishiy aqlga to'g'ri keladigan gap emas bu. Lekin menda boshqa instrument yo'q deydi. Va u gapida jon bor. Qani bu yerda aqlga ham to'g'ri kelmayapti-ku, lekin biz bu narsani haqiqat deb olamiz. Yana ilmiy haqiqat deb olamiz. Mutlaq haqiqat deyishga ham hali odam tili aylanmaydi. Endi yana boshqa narsa bor. Shu formal logikaga javob bermaydigan ba'zi bir ilm fan kashfiyotlari bor. Bu nima? Bu
hozir eng ko'p mana shu YouTube'da o'qishingiz mumkin agar fiziklar mani to'g'rilasin agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam. Zarraning xususiyati to'lqinmi yoki zarra ko'rinishdami, shu mikro zarra xususiyati uning kuzatuvchisiga bog'liq. Ya'ni kuzatuvchi qaysi nuqtai nazardan qarayotgan bo'lsa, uning xususiyati shunaqa o'zgaradi. Bu mutlaqo Aristotelning shu formal logikasiga zid keladigan narsa, chunki haqiqat bitta bo'ladi. Barcha asoslarga ko'ra bitta va faqat bitta xulosaga kelish mumkin. Shu vaqtning o'zida ikkita har xil xulosaga kelib bo'lmaydi va bu xulosa obyektiv bo'ladi. Insonning kuzatuvidan qat'iy nazar u haqiqatligicha shundayligicha qoladi. Agar men shunchalik tushunadigan bo'lsam, bu yerda bo'lsa kuzatuvchiga bog'liq. Bu narsa shu Niels Bohr bo'lsin va Niels Bohrga o'xshagan fiziklarga shu narsa, Feynmanlarga shu narsa aytilsa, aytishadiki, "Xo'p, biz nima qilib bera olamiz? Biz buni matematik ehtimollar nazariyasi asosida tuzilgan matematika asosida tushuntirib bera olamiz. Lekin shu narsani biz kuzatyapmiz. To'g'ri, bu aqlga sig'maydi. Lekin bu shunaqa, nima qilamiz endi?" Va shunga o'xshagan bir murakkabliklar, shunga o'xshagan juda bir qiziq holatlar borki, agar shu narsalarni tushunsangiz, bilsangiz, mana bunaqangi qanaqadir primitiv, vulgar bir xulosalarga kelmagan bo'lardingiz. E'tiboringizni yana bu haqda batafsilroq yozgan maqolalarimga qarataman, agar qiziq bo'lsa o'qishingiz mumkin va iltimos qilaman guruhda, shu kanalda pichinglarsiz, kesatiqlarsiz, nima deyishni nazarda tutayotgan demoqchi bo'lsangiz, xuddi shu gapni yozing. Bu gapingiz misol uchun meni qarashlarimga teskari kelishi mumkin, e'tiroz bo'lishi mumkin. Bu albatta bu narsaga men normal qarayman. Lekin kesatiq, piching, Alibobo 40 qaroqchilari bunga qarab mana din to'g'risida xulosa chiqarsa bo'ladi, bunga qarab aql to'g'risida, fan to'g'risida xulosa chiqarsa bo'ladi. Ya'ni bema'ni mana shunaqa gaplarni keyin shu Facebookda qoldiraylik-da. Facebookda shunaqa izohlarni qoldiring, men siz o'sha yerda do'stlikdan o'chiraydi, lekin bu yerda mana bu yerda normal muhokama qiling. Rahmat.